Karıma oğlum vurulup zorla şimdi yakındaki Samozur'daki hem yurttan bu hem çorak üretken insanlar vurulup yurttan biriler de. Hamaga assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Qilichbek. Do'stlar, Rossiyada yurgan bir opamizdan video murojaat yetib kelgan. Hozir sizlarga qo'yib beraman. Undan oldin esa mana bu ekraningizda ko'rib turgan ko'tpachchani, iflosni, mana shu maraz paskashni yaxshilab tanib olinglar. Hozirgi paytda qidirilmoqda. Agarda oralaringizda kimda-kim ko'rsa, bilsa, birga ishlashsa yoki tanisa, ekrandagi raqamlarga telefon qilinglar. Nima uchun qidirilyapti deyapmiz? Mana shu bizga video murojaat qilib jo'natgan opamizni vaqtida seni baxtli qilaman. Rossiyada ayol kishini o'zi yurib bo'lmaydi, nikohimga olaman. Senga yaxshi qarayman deb tipa aldab nikohiga olib, bu maraz keyin hunarini ko'rsatgan. Pastkashlik qilgan, urgan, kaltaklagan, ovqatsiz, nonsiz ham qoldirgan kerak bo'lsa, kamiga urgan videoroliklari ham bor. Undan tashqari pasportini pulini olib yo'qolib qolgan. Hozirgi paytda opamizga addushi yordam kerak. Mana shu marazni topib beraylik. Sizlardan iltimos. Bir insonni xursand qilishlikda paddeshkani, savobdi, yaxshilikni katta kichigi bo'lmaydi do'stlar. Ushbu video roligimizga maksimal darajada bittadan like bosing sizlar. Agar eslatmalarimiz qilgan bo'lsalaringiz, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Mana shu marazni topaylik. İltimos, video rolik ko'rib turibsizlarmi? Shunday Telegramdan, WhatsAppdan do'stlaringizga erinmasdan tarqating. So'rang sizlarchi. Mana bu maraz, mana bu pastkash qidirilyapti ekan. Naboda sizlar bilan ishlamaydimi? Naboda sizlar bilan bitta kvartirada yashamaydimi deb so'ranglar. Agar ko'rsalaringiz, tanisalaringiz, topsalaringiz ekrandagi raqamga telefon qiling. Opamizda addushi chuv tushirib ketgan bu maraz. Topsak, tavbasiga tayantiramiz addushi. Hammaga rahmat. Paddeshkani sizlardan kutib qolaman. Kommentariyaga o'z izohlaringizni qoldiring. Marhamat, video rolik tomosha qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Habib kanal admini nazari. Sizlarga murojaat qilishimdan maqsadim shu bularni izlamoqdaman. Sizlar shu kanallaringizni chetdan beri kuzatib boraman. Ko'p insonlarga yordam berasizlar. Yordam qilasizlar. Menga yordam qilishlaringizni so'rayman. Şurasıya gelişim, farzantım uylab, Özbekistan'da kayıtçılığına bölüp, 30 bin 40 bin kişi, maşık konu koşmalardan, yakışık oyun borları da yakışık oyursun, bohçak yakışık oyursun, maksattaki yandı. Lekin şu bola beni aldı, horlab, pullarımı olup, pasportlarımı olup, kayıtçılık. Bu da kıyıcılığıydı görsaldı. Sizler köy insanlar geliyordun. Bir insanlar yiyem yoruldan bir insanlar diyemeydi. Ben haber sandım, zorundum. Haber sandım, görüyüm. Ben de lekeli o sizliğinden. Pasportum yoktaş. Bunlarımı oğlum, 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 zorla. Şimdi yakındaki. Sana zordaki yiyem. Menga ham yurtdan bunga ham chora ko'radigan insonlar bormi? Yurtdan beringlarda. Yurtdan berishlaringni so'rayman. Iltimos. Musofir, men oilamni, farzandimni bag'rida bo'lishni xohlayman. Lekin iloji yo'q. Pasportlarimgacha olib, pullarimgacha olib, qochib ketgan. Yurtdan berishlaringni so'rayman. Sizler köp insanlara yordam verirsinler. Menga ham yordam berishlaringni so'rayman iltimos. Rossiyada yurgan qirg'iz, o'zbek, tojik millatidagi musulmon birodarlarimiz diqqatiga va kanalimiz obunachilariga qisqacha eslatmam va tavsiyam bor. O'zbekistonlik shifokor akalarimiz Rossiyaning Moskva shahrida Elite Stom nomli tish davolash markaziy klinikasini ochgan. Bu narsadan xabarlaringiz bo'lsin. Agar sizlarda biron bir tish tomonidan problema bo'lib qolsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. 24 soat ishlaydi va undan tashqari u joydagi shifokor akalarimiz bezvoxadnoy ishlaydi. Xohlasalaringiz yakshanba kuni ham murojaat qilishlaringiz mumkin. Eng muhim hurmatli do'stlar, arzon narxlarda xizmat ko'rsatishmoqda. Agar meni kanalimdan salom aytsalaringiz, sizlarga yanada skidka qilib berishadi.
Mana hurmatli dostlar, video rolikni ham ko'rdilaringiz. Albatta, e'tiborsizlik bilan qaramasdan video rolikka maksimal darajada like bosib, do'stlaringizga tarqatib, mana shu pastkashni topishlikni harakatini qilaylik. Opamizda hozirgi paytda hatto pasporti ham, puli ham yo'q. Mana shu mashinak, mana shu iflos pastkash o'g'irlab ketgan. Endi opamiz ham bir yelkadosh bo'lsin, bir erkak yonimda bo'lsin, oila quray, halol yuray, toza yuray deb turmushga chiqqan, lekin baribir endi taqdir ekan chuv tushib o'tiribdi. Mana shunga o'xshagan pastkashlarni qo'lga tushib, xo'rlanib, zo'rlanib, pastkashliklarning barini ko'rib o'tiribdi. Endi opamiz ochiqchasiga barini gapirmayapti. Uji bu yoni o'zlaring tushunib olaring. Nimalar bo'lganmi hayoti davomida? Albatta e'tiborsiz bilan qaramang. Bu video rolik ham birinchi Shohruz kanalining administratoriga yetib kelgan, undan menga o'tdi. Chunki birgalashib tezroq topaylik, qancha kanallarda ko'proq chiqsa, o'shancha tezroq topamiz deb harakat qilyapmiz. Albatta do'stlar, podpishkani sizlardan kutib qolamiz. Ko'rgan, bilganlar bo'lsa, ekrandagi raqamga telefon qilsin. Hammalaringizga kattakon rahmat. Kanalimizdan uzoqlashmang. Sizlar bilan har doimgidek Qilichbek bo'ldi. Xayr, sog' bo'ling. Qaytgancha kanalimizdan uzoqlashmang. Bu ayolni urgan, kaltaklagan video roliklari ham kanalimizda chiqadi. Keyingi video roliklarda albatta kutib qoling.